Trend brendidan Meta 17 model keldi. Xotirasi 6 ga 128 bo'ladi. Garantiyasi 1 yil сервисный bo'ladi. Ikkita sim kartasi uzumingizdan o'tgan bo'ladi. Количество si bor, bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Telefonimiz ishlashini ko'rsatib beramiz mana. Juda ham tez ishlayapti. Настройка siga kirib parametrini ham ko'rsatib beramiz. Protsessor tipi Helio G81 ekan. Оперативный память 6 bo'ladi. Android 15, xotirasi 128 bo'ladi. Kamerasini ham hozir ko'rsatib beramiz. Mana kamerasi. E'tibor bersanglar bo'ladi. Tinyapti. Telefonimiz komplektida головка si bo'ladi. USB'si bo'ladi. Ekraniga стекло shishali bo'ladi. Прозрачный чехол i chiqadi. Kimga shunaqa arzon va sifatli telefonlar kerak bo'lsa, shu videoni do'stinglarga jo'natib qo'ysa, narxlarini kelishtirib chiroyli narxlarda Abu Saxiy R66 do'konidan kelib xarid qilsanglar bo'ladi.